Assalomu alaykum. 1-iyun Xalqaro bolalarni himoya qilish kuni. Shu munosabat bilan Kasaba uyushmalari federatsiyasi saroyida Toshkent shahar, Toshkent viloyati, Sirdaryo viloyati, Samarqand viloyatidan kelgan 500 nafar bola uchun bayram dasturi taqdim etildi. Jasur, dono, mehribon yigit. Biz seni yaxshiligingni va bizga o'rgatganlaringni hech qachon unutmaymiz. Друзья, давайте немного загляните. Следующий долине прочитайте сами. Созданий. Она открывает свои знания лишь тому. İnsanlar tutuluşu vaysakı, yolg'onchilik uchun jazolanadi. İsmim Shukrona, Guliston tumanidan keldi. Nimalarni tomosha qildingiz? Hamma narsani. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Qaysi kasbni yo'lamoqchisiz? Prezident. Prezident bo'lmoqchimisiz? Bayramga qanaqa sovg'a olishni xohlaysiz? Velik. Velik. İsmim Bunyodjon. Guliston shaharidan keldim. Tadbirda menga teatr juda ham yoqdi. Aynan nimalarni tomosha qildingiz? Qushlarni. Shularni? Katta bo'lsangiz kim bo'lishni orzu qilasiz? Doktor. Bayramga qanaqa sovg'a olishni xohlaysiz? Bilmadim. Nechinchi sinfda o'qiyapsiz? 4ga o'taman. Avvalambor assalomu alaykum. Ismim Kalashnikova Alina. So'zbolalar mahallasida yashab kelmoqdaman. Bayram juda ham zo'r bo'ldi. Ichimdagi taassurotlarimni tushuntirib berishga til ojiz desam bo'ladi. Buning uchun prezidentimizga va shuni tashkilot qilib berganlarga kattakon rahmat demoqchimiz. Barchasi uchun rahmat. Teatrda aynan nimalar yoqdi? Teatrda sahnalashtirilgani, yorqinligi, juda ham quvnoq va ma'noli, bolalar uchun ta'lim-tarbiya tomonlama juda ham odobli spektakl bo'ldi. Men Guliston tumanidan keldim. Ismim Asilbek. 5-sinfda o'qiyman, 6ga o'tmoqchiman. Yoshim 11da. Menga teatr juda ham yoqdi. Yana bunaqa teatrlar ko'proq bo'lishini xohlaymiz. Nimalar aynan yoqdi sizga teatr? Alisher Navoiy, qushlar, Simurt qushi. Hop, katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Investitsiya boshlig'i bo'laman. Bayramga qanaqa sovg'a olishni xohlaysiz? Bayramga Baby Shark Android tizimida ishlaydigan
Planshet. Kimlarga havas qilasiz? Tog'amga. Tog'ingizga havas qilasiz.